Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 24 yanvar 2024 yil Toshkent Ufa направлениямиз mana yo'lga qo'yildi. O'z avtotransning davlat reyslari. Reyslarimiz har seshanba juma kunlari yuradi. Agar ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilsalaringiz, oldindan bir kun oldin telefon qilsalaringiz joy bron qilib beramiz. Hozir mana ichki sharoitlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Nerlar savobozmi? Mana bor. 15-20 ta odamlar yig'ilgan. Xudo xohlasa mana avtobusga ketasizlar. Biz stankamizni ham ko'rsatib qo'yamiz. Telefon qilib o'rasizlar mana. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qiling. Mana. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bu avtobusga nechinchi marta ketishsiz? Birinchi martami, ikkinchi martami? Ikkinchi marta. Qanday ekan? Qulayliklar yaxshimi? Rahmat. Yo'qmi? Hamma sharoit. Ha. Qimmat emasmi? Yo'q. Arzonmi? Qissaga yarasha, to'g'rimi? Jalba hech qanaqa yo'q. Avtobus qulay, O'zbekistondek, ha? Shunday. Ha, bo'ldi. Rahmat sizlarga, yaxshi yetib olinglar. U kishi nimani gapiradilar? Assalomu alaykum. Ha, sizni fastayt qo'yardilarmi? Tushundim. Yaxshi, zo'r avtobus. Ha, yaxshimi? Ha, bo'ldi. Yoqdimi sizlarga? Bo'ldi.